Nima? Omadi. Kim nimani omadi? Kim bo'lardi? Safiya-da. Ha, buni hamma biladi-yu bozordagida. Bu gulingni baribir olmaydi. Bu safar aniq qoladi. Mehribon saley bunchalar yorim Boqsam sen tomon san de parvo hamon Intizoringa tutmagil oson Sog'inchli hijron qiynog'i yomon Sofiya Sofiya Dozlanaver desanga yarashadi Sofiya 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 Erkagina injig'im Sofiya xolim Sofiya Kecha kunduzim hamon didor Man etib xumor Yuribsan bemalol Bilmaganga olib jinnichani yoqib olib Kulasan nozli ayyorsan ayyor Sofiya Sofiya Dozlanaver desanga yarashadi Sofiya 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 Erkagina injig'im Sofiya xolim Sofiya Bo'ldi. Eytan. Bu Sofiya.